Assalomu alaykum hammaga. Lechining o'zbek kanalidan Mercedes kamerasi bo'ldi 360 gradusli. Tay, xudo xolis hozir bu tayyor bo'ldi. Buni o'sha parlanib qolgan ekan, faranicha buni remont qilib berdi. Tak, bu orqa tarafini ham korpusini ham ideal qilib yopib berdi. O'zida ochiq edi, o'tgan videolarimizni ko'rsanglar shuna bilinadi. Mana yopilgan kamera o'sha polniy zashyonni qo'ydi. Vodoustoychivый, bitten shtekker sal qo'rqitadi, но пока shtekker vrodi normalni. Ikkinchi kameraning chetlarini ham germetichni qilib yopib qo'yganmiz va aslida bunda o'tiradi, ko'rinmaydi. Xudo xolisa ertaga to'liq video qilishga harakat qilamiz yoki deb informatsiya berib o'tib ketamiz. Hozir buni pochta qilib chiqarib olamiz. Tak, o'sha kameralarni ham remont qilishga o'tib ketamiz. Faqatgina mana shu inomarkalarniki, oddiy kameralar emas, inomarkalarniki bo'ladi. Chunki ularda zashitalar bo'ladi o'shani hisobiga. Bu qisqasi, xudo xolisa mana o'sha zashitalar qo'yib yopib qo'ydi. To'liq video tez orada qilamiz.